Xo'p, молочный sex 100 kilovatli. Ikkita 50 kilovatdan panel qo'yilgan, bittasi 34, bittasi 35 kilovat tok chiqaryapti. Hop, havo ham mana bulutli havo Qo'qon shahri sharoitida. Hop, 100 kilovatli stansiya o'tgan oylarda o'zi effekt berdi, xudo xohlasa. Bir 10 15 15 million, 20 million foyda berdi deyapsiz oyiga. Ha, shunaqa, o'rtacha shunaqa beryapti. O'rtacha 15-20 million korxonaga foyda keltiribdi. Bu zo'r, bu xudo xohlasa. Endi har oy shu Wi-Fi ga pul to'lab tursangiz, ma'lumotlar ko'rib turaveramiz bemalol. Bu narsa sizlarda ham bor, bizda ham bor. Man ulasam, sizlarda ham ko'rinadi-da. Ha, bizda o'zimizda ham bor mana. Login parollari borda. Bemalol misol har bitta 50 kilovatli misol oyda qancha berdi, yilda qancha berdi ko'rsa bo'laveradi. Ko'rsatyaptimi? Hozir statistika обновить qilyapti. Qo'qon shahar молочный sex 100 kilovatli panel. Hozir ko'rdik. Shu Wi-Fi modemida puli tugab qolgan, shuning uchun ma'lumotlar ko'rsatmayapti. Panellardan bir qator o'zi yuvib yuborish kerak bo'lib qolibdi. O'rnatilgan invertorlar JBL ikkita. Bu 50 kilovatdan ikkita. Hop, bu yerda Wi-Fi yo'qligi uchun kichkina bir router qo'yilgan, sim kartali Wi-Fi qo'yib berilgandi. Hop, молочный sex 100 kilovatli, ikkita 50 kilovatdan panel qo'yilgan, bittasi 34, bittasi 35 kilovat tok chiqaryapti. Hop, havo ham mana bulutli havo Qo'qon shahri sharoitida. Hop, 100 kilovatli stansiya o'tgan oylarda o'zi effekt berdi, xudo xohlasa. Bir 10 15 15 million, 20 million foyda berdi deyapsiz oyiga. Ha, shunaqa, o'rtacha shunaqa beryapti. O'rtacha 15-20 million korxonaga foyda keltiribdi. Bu zo'r, bu xudo xohlasa. Endi har oy shu Wi-Fi ga pul to'lab tursangiz, ma'lumotlar ko'rib turaveramiz bemalol. Bu narsa sizlarda ham bor, bizda ham bor. Man ulasam, sizlarda ham ko'rinadi-da. Ha, bizda o'zimizda ham bor mana. Login parollari borda. Bemalol misol har bitta 50 kilovatli misol oyda qancha berdi, yilda qancha berdi ko'rsa bo'laveradi. Ko'rsatyaptimi? Hozir statistika обновить qilyapti. Qo'qon shahar молочный sex 100 kilovatli panel. Hozir.